Shuning uchun savol berdim sizga. O'zingizni katta farzandingiz oldida aybdor his qilasizmi? O'sha juda ham ko'p, bir 80% onalarni bilaman, farzandiga qo'l ko'targan bo'ladi. Albatta katta farzandiga qo'l ko'targan bo'ladi. Bizda jamiyatda bunaqa holatlar ko'p uchraydi. Chunki mana onalar bilan ishlaganimizdan keyin, kanal yuritgandan keyin baribir savollar kelib tushadi. Onalar nimalar yozishayotganini kuzatamiz. Eng og'riqli nuqta bu, ko'pchilikning muammosi farzandimni urib qo'yyapman. Bu juda ham ko'p uchraydigan holat va aybdorlik hissi bo'lmasligi uchun ilm olish kerak. Savol, nimaga bunaqa bo'lyapman? Nimadan kelib chiqadi? Uni to'g'rilash uchun oldin uni sababini bilishimiz kerak. Nega unaqa bo'lyapman? Nimaga bolalarimni urib qo'yyapman? Nima bo'lyapti? Misol uchun bizda bo'lishi mumkin turmush o'rtog'i bilan mojarolar, qaynona bilan mojarolar sabab farzanddan alamini olish, farzandga ko'rsatish. Bizni insonlar kuchimiz yetganiga qilamiz-da. Kuchimiz yetadigani bu farzandlarimiz.